Assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoqda meni kuzatib borayotgan barcha akalar, ukalarga bu videoni qildim ataylab. Hozir men Jasik argon svarka apparatni ichini ochib oldim. Sababi ichi chang bosib ketgandi. Changlardan tozalash uchun. Bu oddiy chang emas. Biz Bolgarkada ko'p ishlaymiz ustaxonada, shuning uchun Bolgarkada bilasizlar, temir zarrachalari changga aralashib apparat ichiga kirib ketadi. Albatta bu svarka argonli svarka apparatda ventilyator bor. Ventilyator tortganda chang bilan qo'shib temir zarrachalarni ham tortib oladi. Mana ko'rib turganlaringdek apparatimizni ichida polni chang bosib yotibdi. Shu changni bartaraf qilib yo'qotgani va shuni ochdik. Albatta meni kuzatib borayotgan balkim svarshik akalar kuzatib borar, balkim oddiy inson kuzatib borar. Lekin har bitta inson uchun bu narsa foydali, chunki uyda qandaydir bitoviy texnikasi bo'lishi mumkin, qanaqadir apparatlar bo'lishi mumkin. Vaqti-vaqtida korpusni ochib, kompressor bilan futab turish kerak. Sababi changlar ko'payib ketsa, zamykание qilishni boshlaydi va apparatni kuydiradi. Hozir men ham sezib qoldim, korpusdan tok o'tkazib yuborganim uchun shuni ichini ochib, changni tozaladim. O'zi har 2 oyda bir tozalab turardim. Bu safar ko'payib ketdi, 3 oy to'layib ketdi. Lekin baribir ichini ochishga vaqt bo'ldi. Mana fudab, tozalab qo'yyapman.